Do'stlar, Surxondaryo viloyati termiz shahridan umidjon kaliforniya qizil yomg'ir chivalchang biznesi bilan shug'ullanaman va daromad qilaman 5 gektardan video qilyapman anchadan beri 5 gektardan video qilganimiz yo'q xabarlaringiz bor ozgina ona onajonimiz og'rib qoldilar shuning uchun anchadan beri video qilolganimiz yo'q 5 gektarga keyin hozir bitta bitta video nasib bo'lsa yangi videolarni kutib qolasizlar xudo xolasin. yangiliklar bilan sizlarni tanishtirib xudo xohlasa yangiliklarni aytib o'tib ketaveramiz besh man agar eslaringizda bo'lsa aytuvdik mana bu uchta tarafda mana oltmishta bioraktr bo'lsa o'ttiztasi mana bu o'ttiz to'rttagacha sotilgan shu to'rtta shu yerda turganda ham chuvalchakm bor mana shu yerdan parnik tushishi kerak shu yerdan nar parnik tushishi kerak yigirma olti yigirma yetti sotixlik parnik tushadi xudo xohlasa nasib bo'lsa bular ham sal qolib ketdi endi kelasi haftadan mana bu yer beraktorlar buzilib bu yerdan qurilib ketilaveradi endi bitta narsa tushuntirib beray sotilgan beraktorlar bor olib ketgan egalari olib ketgan beraktorlar bor orqalarida ham ko'rsalaringiz mana ko'ngllar tushib mana bunday tozalangan turibdi o'sha tozalanganlarga o'rniga o'rin go'ng tashlab mana o'rniga tozalangan ichidagi begoislar elab olingan xonalarga qo'yilgan go'nglarni olib kelib qo'yganmiz hozir buni ichiga solib tayyorlab xudo xohlasa nasib bo'lsa yangidan е tashlab boshlanadi boshlaymiz xudo xohlasa bitta beshgektardan video qilaylikde sizlarga anchadan beri mana zillarni De orqalarida ham tushgan ko'nlar izlari ham turibdi keldim hozir issiq vaqt bor edi keldim berai bitta ko'rsatay nima gap nima yangiliklar qanday bo'lyapti deydiku chuvalchanglar maza qilib ishlayapti şey mana tuxumlari zo'r holatda bu hozir kecha suechga mana ustlari qurib turibdi ko'ryapsizlarmi olsa osa уже cholsang deraktor egalari bu 21. birinchi deraktor mana bu yigirma bunisi bir ikki yigirma birinchi beraktor mana e'tibor bergan bo'lsalarng naryoqdagi отxодlar ya'ni elangandan qolgan mayda chuydalar bu yoqqa o'tgan bu yoqqa tashalgan endi bunga ham dal beriladi mana bir zil bitta beatrga tashlash ko'p chunki bizda keladigan zillar katta zillar keladi ya'ni selxoz zil, zil deyiladi shu bu, bularga dalifgaga ketadi to'qqizta hozir reys gun kelgan men yo'q edim mashrab aka o'rta o'rtaga tushirgan o'zi bunaqa bo'lmaslig kerak edi o'z qonun qoidasi bo'yicha nar tushib bu yoqqa o'tish kerak edi mashrab aka kanaldan o'tguncha ustiga yetmish oltilik boyagi пожарный шланка bilan suv urib o'tkazgan endi yana yuvilib joyiga yuvilib ketilaveradi nasib bo'lsa solib ularni ham chuvalchanglarni tashlab boshlaymiz mana bu haqida ozgina ma'lumot beray bu nima uchun parnik qilinyapti mana oldin ko'rgan bo'lsanglar mana ichida go'ng turibdi o'sha payt tashalgan go'ng kelgan paytda ya'ni rahbarlar bironta tekshirish shuinolar kelganda bir arzon variantdai shlakоlokdan tepasi ustda yog'ochdan qilinib biraktor parnik tayyorlanishi <laughs> kerak nasib bo'lsa xudo xohlasa bu parniklarni ham tayyorlaymiz inshaalloh nasib bo'lsin xudo xohlasa ertaga olmaymiz hokim bilan chunki o'zimda onajonimizda bolnitsaga yotadilar erta o'zimizda surxondaryoda <laughs> erta dushanba o'zi hokim bilan ko'rishadigan kunimiz bugun bozor kuni video qilyapman endi bu video abdulla aka qachon ustanovka qiladi bilmadim e, ko'ramiz abdulla akaga tashlaymiz montaj qilib montajda tashlab beradi bugun xullas uchinchi chislо bugun uchinchi sentyabr ertaga to'rt hamma joyda ish bugun bozor kun e, balki ertaga qo'yinglar bu video bilmadim ertaga hokim bilan ko'risha olmaymiz lekin kelasi haftaga inshaalloh xudo xohlasa hokim bilan ko'rishib paxtalardan ham videosini qo'yaman ko'rasizlar paxta ja dahshat bo'lmagan endi meni men paxta bo'yicha mutaxassis emasman nimaga deganda suvdan juda urilgan suv juda xafa suvdan hozir kirib video qilaman oyog'imizda ham o'sha bir yara chiqqan ko'z yara degan sal qiynayapti yurishga sal qiynalyapmiz lekin albatta sizlar uchun kirib inshaalloh videosini qo'yib beraman mashrabakani baka, parnik, e, parnigida e bolgarskiy kelgan, Bolgarsklarni ham xudo xohlasa ko'rsatib inshaalloh sizlarga video yaxshi videolar qilishga harakat qilamiz nasib bo'lsa men ishdaman xudo xohlasa duo qilib turasizlar inshaalloh yaxshi yaxshi fikrlar bilan yaxshi natijalar bilan sizlar bilan yuzlanishga harakat qilamiz e, videoga like bosib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib obun, obun, qolasizlar xudo xohlasa yaxshi natijalar qilamiz akalar o'sha e, hokim bilan ko'rishaman degani o'sha kartoshka kartoshka temasi gaplashiladi va paxta aytiladi paxta hozir yaxshi bo'lmagan deganim ham o'tgan yilgida nisbatan yaxshi bo'lgan o'tgan yil hosilga nisbatan bi bergandan keyin yaxshi bo'lgan uni ham videosini nasib bo'lsa qo'yib berib sizlarga bir xursand bo'ladigan bir birimizni xursand qiladigan nasib bo'lsa inshaalloh natijalar bilan bo'lishamiz nasib bo'lsa yana bir bor qaytarib o'taman mana bu yoqda o'n oltita xona mana bu tarafda yigirma yettita xona orqada yo o'n beshta yo o'n oltita xona olti xona ofis qolgan bu yerda tualet vanna o'choq xona olti xona ofisdan tashqari shuncha xona bu yig'ilib chetga eksport qilinadigan joy qilingan buni izidan albatta yuguramiz inshaalloh nasib bo'lsa onajonimizni sal betobligi uchun imkonim yetmayapti chiqishga xullas ko'nglimga ham sig'mayapti endi harakat qilyapman to'xtab qolganim yo'q kelasi haftaga inshaalloh hokim bilan ko'rishib yana bir yangi natijalar qilib yaxshi natijalar qilib sizlarga o'rtoqlashamiz xudo xohlasa duo qilib turasizlar sizlar bilan surxondaryo viloyati termiz shahrida umidjon kaliforniya qizil yomg'irchalchang biznes bilan shug'ullanaman va daromad qilaman sog' bo'lamiz